İbodat lazzatiga yetishlik va bu oxirgi aytadigan gapimiz shu Alloh taolodan bo'ladigan fazl, Alloh taolodan so'rash kerak buni. Alloh taolo o'zi xohlagan bandalargagina beradi bu narsani, ibodatidan lazzat, taat olishlik. Va aytiladi, Ashraf Ali Tahonaviy aytadilar bu gapni, inson mu'minni qasdi taatdan oladigan lazzat bo'lish kerak emas dedilar. Ubudiyat bo'lish kerak, qulchilik degan narsani his qilish kerak inson. Men buyurildim, shuni qilishim kerak degan. Masalan, oshiqlar ibodati bor bu, bor narsa yo'q emas. Lekin insonning qasdi ibodatdagi lazzat bo'lish kerak emas deydi. Chunki bu ham g'arazda insonni hech qanaqa bir g'arazsiz, hech qanaqa bir maqsadsiz ibodat qilish kerak Alloh taologa deydi. Bu ham bir maqsad, bir nimadir evaziga qilinayotgandek bo'lib qoladi. Shuning uchun bu narsadan ham qaytarishadi-da ulamolar. Lazzat olayman, lazzat uchun shu narsani o'zi ham ibodatdan chalg'itadi odamni deyishadi. Masalan, namozda turibdi yoki biror bir ibodatda turibdi, zikrda o'tiribdi. Men yo'q, xayolimni jamlashim kerak, xayolimni jamlashim kerak deb o'tirishini o'zi xayoli chalg'igani bo'ladi. Alloh taologa yuzlanib, Alloh taologa iltijo qilib, o'zidan so'rab, ibodatlarni sen xohlagandek qilishlikka tavfiq bergin deb qilinadigan bo'lsa, muddat o'tgan sayin insonni holati yaxshilanadi deyishadi ulamolar. Shuning uchun aytadiganimiz shu. Ustozlarimiz ko'p aytishadi, ko'p suhbatlarda aytganmiz biz ham, Shayx Mahmud Durra, Shayx Ostona aytishadi. Ibodatga kirayotganda haqiqiy Rob huzuriga yo'nalayotganligini his qilsa inson, masalan, ko'chada bir hurmatli inson uchrab qolsa, qo'lingizni unga berasiz, ko'rishasizda, yuzingiz boshqa yoqqa qarab tursa, hali inson qanchalik ranjiydi sizdan. Allohga masalan ibodat qilganda, zikr qilganda xayol chalg'isi Alloh taologa ham xuddi shunday tuyuladi. Unga yuzlangansiz-ku, un bilan gaplashyapsiz-ku, xayolingiz boshqa joyda, yuzingiz boshqa yoqqa qaragan yoki payg'ambar alayhisalomga yuzlandi inson, salovat aytyapti-da, boshqa yoqda xayoli, boshqa narsa bilan mashg'ul bo'lsa, payg'ambar alayhisalomga ham xush kelmaydi bu. Xuddi o'sha ko'chadagi masalan bir hurmatli inson bilan salomlashganda, ko'rishganda, gaplashganda yuzingizni boshqa yoqqa qaratmaysiz-ku, masalan. Xuddi shunday his qilish kerak deyishadi insonlar. Mani yaratgan Rob mavjud, bor, albatta eshitib turibdi hozir. Men gapiryapman, meni gapimni eshityapti degan narsa insonda agar shakllanadigan bo'lsa, shu narsa sababli o'sha ibodatdagi lazzat hosil bo'ladi deyishadi. Gapimni oxirida aytaman. Eng ko'p qaytaradigan gapimiz bu, ustozlarimiz ham ko'p aytishadi. Alloh taoloni tanishlik kerak inson. Qudratini his qilish kerak, ibodatda turganda o'zini qanchalik ojizligini, yo'qdan bor qilinganligini his qilsa, shunda ibodat lazzati. Aytadilar, ma'rifat bo'lmasa ibodat ham bo'lmaydi, toat ham bo'lmaydi deyishadi-da ustozlar. Muhabbat ham bo'lmaydi deyishadi. Masalan, bir kishini inson nimaga yaxshi ko'radi? Taniganligi uchun yaxshi ko'radi. Alloh taoloni tanimaganligi uchun insonlar undan uzoq deyishadi-da. Masalan, bir kishini ko'chada yoki qarindosh urug'laridan hidoyatga bir to'g'ri yo'lga boshlayman deydida inson ibodat qil deydi, harom qilma deydi. U harom nimaga qilmasligini qaydan bilsin u? Alloh uchun qilmasligini his qilish kerak. Allohni tanish kerak avvalambor. Payg'ambar alayhisalom sunnatlarini aytish kerak emas, avvalambor payg'ambar alayhisalomni tanitish kerak deyishadi-da. Ya'ni ma'rifat bu katta maqom bu. Shu kitoblarni o'qisanglar, tasavvufiy kitoblarda ko'p keladi ma'rifat maqomi. Shu Alloh taologa bo'lgan ma'rifat hosil bo'lgandagina ibodat ham muhabbat ham shunda hosil bo'ladi. Oriflar deb qo'yamiz. Mana ulug' zotlar avliyolarni orifi billoh deyiladi. Ular boshqa insonlardan ko'ra ko'proq taniydi Alloh taoloni. Ma'rifati tanishligi kuchli bo'lgani sari muhabbatlari ziyodalashib borgan bo'ladi. Alloh taolo shunday maqomlarni hammamizga bersin. Alhamdulillahi robbil alamin.